O'zbekiston gidrometeorologiya xizmati markazi ertaga 26 fevral kuni qanday ob-havo kuzatilishini ma'lum qildi. Assalomu alaykum. Kanalimizda birinchi marotaba bo'lib turgan bo'lsangiz, podpisasi tugmasini bosishni, ob-havo ma'lumotidan bir kun oldindan xabardor bo'lish uchun videosida bir dona like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. Toshkent, Samarqand, Jizzax, Sirdaryo viloyatlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Shamol shartdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Ba'zi joylarda 15-20 m/s kuchayishi mumkin. Harorat kechasi 9 derece ılık, gündüzü 17-22 derece ılık buladı. Respublikaning tog'li hududlarida havo o'zgarib turadi, yog'ingarchilik kutilmaydi. Ba'zi joylarda tuman tushishi mumkin, qor ko'chish xavfi bor. Shamol shartdan 7-12 m/s tezlikda esadi. Harorat kechasi 3 derece soğuk, 2 derece ılık, gündüzü 8-13 derece ılık buladı deyiladi O'zgidromet xabarida.